ichadigan narsalar. Endi bularni afzalligi, tibbiy meditsinani sirri nimadaligini, bular tozalaydi. Nimadan tozalaydi? Sizni ichingizni мусор dan tozalaydi. Мусор har bitta odamda yillar davomida, 50ga chiqdingizmi, 60ga chiqdingizmi, 25 kilo, 30 kilo мусор ichakda o'tadi. Bo'ldi, o'sha ichakni tozalash kerak. Shu мусор chiqib ketmaguncha siz kasal bo'laverasiz. Oxiri shu мусор rakka olib keladida, oxiri onkologiya bilan to'miz bo'ladi. Ha? Qanaqa tozalash kerak? Yo'q, bizani традиционный meditsinamizda unaqa narsa yo'q. Faqat zo'r dorilarki, shunaqaki, agarda qattiq og'riyotib, og'rig'ini bosadi. Trimol ichasiz, Ketonal ichasiz. Uni побочный действия si nima? Teshadi, язва ga olib keladi, кровотечение ga olib boradi. Qon quyuq, suyultirish kerak, Kardiomagnil ichasiz. Enapra ichasiz. Nima qiladi? Qonni suyultiraversa, suyultiraversa, qon trombotsitlar bir-biriga yopishmaydi. Ular yopishmagandan keyin qon to'xtamaydi. Кровотечение to'xtamagandan keyin odamni 5 litr qoni bor. 2 litr ketsa, o'ladi. Bo'ldi shu bilan. Hech narsa qila olmaysiz. Endi shu Kardiomagnilniki, man endi hozir dorilar bilan taqqoslab yetishni boshlayman deb. Voy, man shu kichkina bitta Kardiomagnil ichadi deb, keyin bo'lmasa Adelfami yo Enamni ichib oladi. Bo'ldi shu bilan. Hammasini ishini qilib yuraveradi. Bunaqa insonlar, gipertoniklar insult, infarktga kandidat ketasan degani. Mani adam shunaqa edilar. Adelfan menga olib kelib ber. Man Adelfan deyman, sani o'qitib qo'yibman-ku. Otam ham shu, odam ham, onam ham birga o'qishgan, shuni bitirib qo'yibdi. Man endi заведующий man-ku, mani hamma narsa qo'limda bor. Да, но не бесплатно же это все. И что, man Adelfanni olib kelib berganman, обширный infarktdan qo'limda ketdilar-ku. Taqqa etdi-ku miyam, taqqa etdi. Man ham dorini ichsa yashaydi deb o'ylaganman. Капельница larni quysak, yashaydi deb o'ylaysiz. Да, временно yashaydi. Временно, год-два yashaydi. Stent qo'yadi, operatsiya qiladi, бета блокатор qo'yadi. Временно, maksimum yana 2 yil, 3 yilga umringizni uzaytirib beradi. Ko'rganman-da, бета блокатор qo'ygan onam o'rtoqlari bo'lardi. Shunaqa birga dam olishga borishardi. Shu yuragim sekin uradi deydi, 40ga tushib qolganda deydi. Shunda apparat qo'yadi, yurak tezroq urishga. Kalsiy yetishmasa, yurak yaxshi ishlamaydi. Hamma joyda kalsiy yetishmaydi. Mushaklarni сокращения sida kalsiy kerak bu. Ichaklaringizni ishlatish uchun, peristaltika ishlash uchun, mana bunaqa qilib yurg'izish uchun o'sha tukchalarni kalsiy. Miyangiz yaxshi ishlab, mana buni tushunishingiz uchun kalsiy kerak bu. Nimaga kalsiy faqat suyakda bor ekanman, man o'zim institutda o'qib bitirib. Kalsiy faqat suyagida, aptekani kalsiyini ichasiz keyin. Kalsiyni deb gumonlamayman. Tezroq ta'sir qiladi, tezroq natija olasiz deysiz. Lekin tuzalmaysiz. Kalsiy toshga aylanadi, buyragingizda, o't qopingizda tosh bo'ladi u. Keyin borib operatsiya qilish kerak, buyrakni ham olib tashlaydi, o't qopni ham olib tashlaydi. Endi shu ular aybdor emas, shuni o'rgatyapti bizlarga. Rokfeller chiqazgan ekan farmatsiyani. Bo'lmasam ayurveda degan bo'lardi. Butun o'tlar, giyohlar ko'p sotilardi sovet paytida. Hamma narsani yo'q qilishdi, faqat химический narsalarni o'tkazishdi. Tuzalmaysiz, вечно kasal bo'lib yuraverasiz. Endi yana aytaman, mana shu oyog'imni shunaqa yemirilish kesamiz. Mani tizzam, bitta tizzam 6000 dollar, ikkinchi tizzam 6000 dollar, 12 000 dollarga sun'iy suyak qo'yib qo'yadi. Yiqilmaysizmi? Yiqilamiz, qoqilib tushamiz, yiqilasiz, cho't sinib ketadi suyagingiz. Lekin o'zingizni suyagingiz bo'lsa, o'zingizda turib qoqib qoqib ketaverasiz yana. Sinmaydi, to'g'rimi? Yoshligimizda man necha necha yiqilganman. Shunaqa tez yurardimki, oyog'im orqada qolib ketardi, tanam oldida bo'lardi. Go'rab tushib ketganman bir kuni. Hozir ham shunaqa emas. 11da, kechqurun 11da kelyapman yana qayerdandirda. Keyin yana platforma, bunaqa сплошной platforma, desa. Uchib tushganman. Oppoq shimlar hammasi turpoq bo'ldi. Turdim, qoqdim, qoqdim, hech qachon hech narsa qilmay, yana yugurib tez kech qolib ketyapman, uyga yurib, uyga kirib ketganman. O'shalar ko'p ko'p yiqilardim. Yiqilamiz, ilojimiz yo'q, qoqilamiz, qaramaymiz ku, вперед. Oyoq tagiga qarash yo'q. Yoshlikda shunaqa deb. Ay, endi hozir попробуй, har bittasi chuqurini, har bir toshini anaga tegsam, qoqilaman, yiqilaman deb turaman. Ehtiyot bo'l, bosma mana buni deb turaman keyin. Alhamdulillah, Xudoga shukur, alhamdulillah. Qarangki, qanaqa mo'jiza. Endi buni afzalligini tozalash deganda qanaqa bir organizm tozalaymiz? Oddiy choy. Choyni tarkibida gynostemma пятилистный degan giyoh bor. Xitoyda o'sadigan giyoh. Imperatorlar ichgan choy, 5 ming yillik choylarni 8 marta oltin medal olgan. ВОЗ beradi, Всемирная организация здравоохранения, Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti beryapti buni. Qaysi doriga beryapti? Mani sevgan dorilarim золотой medal yo'q-ku. Bilaman man, ВОЗ ni yaxshi ko'raman-da o'zim. ВОЗ nima desa, shuni qilamiz biz, hamma mediklar shunga bo'ysunamiz ВОЗ ga. Hamma epidemiya bo'ldi, hammaga прививка qilinglar. Прививка mavzu deb qo'ya qolardiku. Olmadik, прививка olmasdan ham yashadik-ku. Oldirmadim bolalarimga ham bittasiga o'sha прививка sini. Lekin xo'jayinni ishlayotgandilar, yo'q, olmasa ishdan bo'shatib yuboramiz dedi. Oldilar, 3 oydan keyin bo'ldilar koronavirus shunda. Ha? Bo'ladi. Demak, tozalash degani bitta choyni endi afzalligini ayting. Choyni ichida 40 ta chillaga o'xshab ichamiz, a. Lekin faqat choy ichib shu bilan tuzalaman deb o'ylamanglar. Bunaqasi bo'lmaydi. Tozalaganda keyin sulaytirib qo'yadi, taqata sulayib yotaverasiz o'zingizlar, mana bunaqa qilib sulagingiz. Yo'q. Bu yerda kompleksni ichiladi hamma narsa. To'ldiruvchi, tozala, tozalovchi, to'ldiruvchi, to'ldiramiz, keyin tiklaymiz keyin mana. Lekin hammasini xususiyati borki, hammasi tozalovchi xususiyatlari bor. Issiq holatda давление ni, qonni suyultiradi, давление ni tushirib beradi. Iliq holatda давление tushmaydi. Man gipotonikman. Давление m past mani. Man iliq holatda ichaman. Lekin issig'i juda ham yoqadi menga. Issig'ini ham bosib ichib ichib olamanda, keyin shart olamanda, keyin sal bo'shashsam kofe ichib olaman keyin. Yoki mana produksiyam mazza qilib ichadigan. Yana endi mana shu boshingizdan oyog'ingiz uchigacha tozalashni boshlaydi. Miya qon tomirlaringiz. Антилипидный choy. Lipid xolesterin degani. Qonda xolesterinlar ko'p, мусор ko'p qonni ichida. 500 gramm, yarim kilo мусор, o'sha шлаки, toksini, toksin qayerdan chiqadi? Shlak nima u? Шлаки biza yeb ichayotgan narsamizda hazm bo'lib chiqib ketadigan narsa u. Uni shlak deydi. Lekin u частично ichingizda qolaveradi. U qoladi ichimizda. Chunki 15 metrlik ichagimizda bor, mana shu kichkinagina qornimizda. Ko'rmaymiz biz uni ichida nima bo'layotganini. Ichakni, qo'yni so'yayotganini ko'ramiz-ku. Lekin uni ichida извилины, изгибы, кармашки, cho'nchaklari bor uni ichida, ichiga kirib oladi. Hazm bo'lmagan shashliklarimizni, challa pishgan go'shtlar ichiga kirib yotaveradi. Ana o'sha achish, bichish, g'ij degan narsani bo'ladi. Ana o'shandan achishi chiqayotgan narsasini toksin deydi meditsinada. U zahar deydi. Ana shu zahar faqat ichagingizda o'tiraveradimikin? U zahar ichakni ichakni tagida hamma yog'i kapillar bo'lib yotibdi-ku. Hammasi qon tomir bo'lib yotibdi. Сразу qonga o'tadi, qondan yurakka, yurakdan oshqozon osti bezini ishdan chiqarib, сахарный диабет, давление, insult, infarkt olib keladigan bizani самоотравляющий кишечник imiz bo'ladi o'sha. Uni aytdim-ku, shu Mechnikov shuni доказать qilib bergan, Nobel premiyasini olgan. Million dollar Нобелевская premiyasi. Endi bu yana qabziyatga mazali. Siz buni och qorinda ichsangiz, shunday ishlaringizni yumshoqqina keltiradi. Odamlar indamasdan bir oyda 10 kilo вес tashlayapti. Hozir shu uchun ichayotgani yo'q, tozalanyapti, мусор i chiqyapti ichidan. Qon tomirlaringizni tozalaganda xolesterin ketadi. Yarim kilo мусор qon tomirlarda o'tirar ekan. Это доказано, это ВОЗ дает. 500 gramm кровеносный сосуд larda o'tiribdi. 5 kilo, 5 kilodan mani ikkita tizzamda o'tirgan ekan. 5 kilo, 5 kilo. Tuzlar yig'iladi. Tuzni maydalaydigan narsa shu kalsiy bo'ladi. Endi buni o'zini meridian, 12 ta meridian, 12 ta основной organlarimizda borda. Ana shu meridianlarni o'zi ishlaydigan vaqti bor, активный fazalari bor. Oshqozon osti bezi, mana bu сахарный diabetiklar ichganda, qon tozalagandan keyin сахар tushishni boshlaydi. Bir haftada insulin tashlashadi. Mana guvoh bizda hoji onamiz, 11 yillik сахарный diabet, почка yaxshi ishlamaydi, vazn 110 kilomidingiz? 14. 114 kilo edilar. Сахар baland. 11 yildan beri insulin o'zlariga qorinlariga qilib qo'yishadi yaxshilab. Uni orasida tabletkasini ichadilar. Buyrak ishlamayapti, peshob yaxshi chiqmayapti, nefropatiya ketyapti. Yemirilish ham ko'pchikda, ham bo'ksida, ikkita tizzada yemirilish. Uylariga borganimda ходунок da mana shunaqa qilib yurgan paytlarida bor. Man mana shu narsani ichish kerak. Shundan man tuzaldim. Bular yuribdilar hali Oqtoshda, nima qilyapti, иголка mi, zulimi, nima qilyapti? Unaqa igna. Иглотерапия qilyaptilar shuni. Yo'q, siz keling, man sizga ko'rsataman. Buni davosi hozir man o'tdim, shuni sizga aytib bera olaman deb. Man pulim yo'q bunaqa masalani olishga dedilar. Хорошо, ichib ko'ring, mana man sizga Gapiraman. Mana. Hamma shunaqa deydi, qimmat endi, mana hozir chiqadi endi, mana bunaqa million million narsasi. A siz больница ga borsangiz, qancha bilan chiqasiz ertak? 6 million kamida. 6 million 7 kunda. Berish kerak. 7 kunda 6 million bilan Главврач chiqish bilan kerak. gaplashish kerak. Главврач bilan gaplashish kerak, 100 dollar pulga qistishingiz kerak, hamma yoq pulku, medsestra cho'nchagiga pullarni tiqishingiz kerak. Boshqalar. Siz eplolmayapsiz-ku, to'g'rimi? Siz yo'q edingiz payt yonimda. Yo'q edi. Ana endi qarangki, alhamdulillah, Xudoga shukur, o'zlarini eplab, o'zlari kelib yuribdilar, ходунок lar qolib ketdi. Bo'lmasam mana aytamiz, chiqazadilar, aytamiz, aytib ham beradilar o'zlari diagnozlarini hammasini. И keyin yurib o'zlari taksilarda kelib, o'zlari ketyaptilar. Mana ishlab bo'lib oldilar endi hozir. Ishlab oldi yulduzlar hozir. Yetib olaman. Taksini ham pulini to'lashadi. O'rgatayman, telefonni olaman. Tuxumlarni, tuzlarni maydalab tushirib yuboradi. Haqiqatdan buni диуретический, мочегонный effekti bor-ku. Ishlamayotgan почка ngizni ishlatib yuboradi, ana siydini chiqadi. O'sha maza qil desa kelgan edi. Odam ichib ketsa maza qiladi. Odamni peshob'i chiqsa maza qiladi. Odam ovqat yegandan keyin вообще maza qilib yuboradi. A u yeganingizdan keyin chiqib ketish kerak edi. U chiqmasa siz дискомфорт. Bir hafta mana man Oqqo'rg'ondan kecha keldim. Ziyoratxon hammasini kamida 3 kun ich kelmaydi. Voy voy. Bir hafta kelmaydi. Bir oy ham kelmaydi. Bor shu odamlar bilan gaplashyapmiz. Bir oy ham kelmaydi. Рак bo'ladi, рак кишечника bo'ladi. Все. U axlat ichida turaversa, ichaklar qorayib ketadi. Qop qora bo'ladi deb, mana shunaqa qop qora bo'lgandan keyin uni kesib tashlaganingiz bilan, o'sha joyini kesganingiz bilan boshqa organga, hamma yoqqa metastaza berib yuboradi o'sha u. Olib qola olmaysiz. O'shaning uchun ichaklarimizga juda ham ehtiyot bo'lishimiz kerak. Ertalab turdik, обязательно yarim litr iliq suv ichishimiz kerak. 1 litr suv ichishimiz kerak. O'rgatib borishimiz kerak. Bir stakan, bir stakan, bir stakan qilib, 1 litr suvni ichib olishimiz kerak. 1 litr mana bu choydan ichishimiz kerak. 2 litr suv ichish shart. Shuni bilib olishimiz kerak. Suv ichmayman. Suvni nimaga ichmayman, chanqamayman. A bu yoqda damlagan borda, adilfanlarni yoki bo'lmasam kardimagnani ichib yuribdi qon suyultirib. A siz tushunmaydi u narsani. Chunki doktorga borish kerak, doktor yozib beradi. A sizdan doktor so'radimi, iching kelyapti? Hech ham so'ragan emas. So'ramaydi, uni yo'lini o'rgatmagan. Qayerdan so'raydi? Сетевой marketingda iching keladimi degan narsani ko'rsatadi. Ichingiz kelmasa, tamom, siz kasaldan boshingiz chiqmaydi. Сахарный диабет, давление, insult, infarkt, рак, yemirilish faqat ichingizda bo'lib turibdi. Biza sababchimiz. Hammamiz o'zimizni qo'limiz bilan noto'g'ri ovqatlanish, ekologiya, mana ekologiya ifloslantiradi bu. Ifloslanish deganda nima bo'ladi? Mana shu mashinalarda chiqayotgan tutun yoqmaydi menga. Shuni сразу sezaman. Yoping, oynalarni yoping deyman mana taksida. Mana zahar. Ikkinchisi, biz suv ichdi, suvda хлорка qo'shib qo'yibdi. A biza o'zgartira olmaymiz ekologiyani ham, suvni ham. Suvga хлорка qo'shmasa, mana bu gepatit bo'lasiz yoki кишечный nima палочка lar kirib kelaveradi ichimizga. Stress постоянно bor. Dori ichamiz, zaharli, u ham zaharli. Bizani ifloslantiradigan narsalar shular. Noto'g'ri ovqatlanish, bo'kib yeyishimizni ham, u ham bizani ifloslantiradi. Qanaqa qilib tozalash kerak? Tozalash kerak. Tibet meditsinasida qo'yib qo'yibdi. Yo'q deb boshqa meditsinada shu. Xitoy aqlli, Xitoy o'tirib mana shu narsalarni, imperatorlar, oddiy odam yesa kallasini olib tashlayvergan. Mana butun dunyoga tarqatishyapti shuni hozir. 224 ta davlatda hamma ichib o'tiribdi shu mahsulotini. Olib kirib, tushuntirib, vakolatxonalarini ochib qo'yibdi deb bizani o'qitib qo'yibdi yana shuni. Kelib, o'sha yerdan kelib, bizani o'rgatib ketishyapti PChPlar. Va Yumay keldi, Lyujren keldi, hammasini 3 kunlab, bir haftalab darslarda o'tirib, yana опыт larini qilib ko'rsatib berdi, ko'rsatib berilaring deydi.